U poyezd yo'llari haqida, mana poyezdlar haqida gapirmoqchiman. Kozim judayam qulay bo'ldi. O'zi poyezdni borligi qulay bo'ldi. Afrosiyob tezlik. Lekin kunduzi qo'yilgani undan yaxshi bo'ldi. Nima deydi? Shuni yana ham ko'paysa, yana ham yaxshi bo'ladi. Servislar zo'r. Ovqatlaringni beradi, ovqatdan tashqari yana olib yeydigan bufetlaring bor. Aylanishing mumkin, restorani bor, juda go'zal. Ham chet elliklar uchun, ham o'zimizni vatandoshlar uchun judayam zo'r ish bo'ldi. Chunki bizni vatandoshlarga ham teshib chiqmaydi bunaqa poyezdlar. Ko'payaversin iloyim. Men o'ylayman, kechqurun reyslar ham qo'yiladi, xudo xohlasa kechqurun 10 da ham qaytiladigan qilib bitta qo'yib bersanglar, oshlar bilan yaxshi bo'ladi. Zo'r, ko'z tegmasin, yurtimizga ham, borimizga ham barakat. Poyezdlar ko'payaversin, samolyotlar ko'payaversin. Servislar bardavom bo'lsin. Servislar zo'r. Aynan.